Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun biz sizlar bilan psixoterapevt, psixiatr, psixolog Zebnusa Ahmedova bilan birgalikda nevrozning kelib chiqishiga asosiy sabab bo'ladigan ichki konflikt, ya'ni ichki nizolar to'g'risida gaplashamiz. Assalomu alaykum, Zeba opa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli kanal a'zolari. Nevrozning kelib chiqishiga asosiy sabablardan biri bu ichki nizolar deb beriladi. Birinchi savolim shundan iborat: ichki nizo bu o'zi aslida nima? Insonlarda bu qanaqa holatda kuzatiladi? İçki nizo bu insonni mana shu hozirgi holatida tashqi dunyoga, hayotiga, boriga, imkoniyatiga, sog'ligiga, kelajagiga qarab chiqisha olmasligi ichki nizo deyiladi. Chiqishi bo'lmaydi u narsa bilan. Siz ham chiqisha olmasdingiz. Ya'ni siz ham chiqisha olmasdingiz deganda sizchi deysiz, men ham chiqisha olmayman. Ya'ni ichki nizo hammada bor. Inson borki, uning ichida ichki nizosi bor. Ichki nizo sizni ham yuksaltiradi, ham sizni taqdirlaydi. Ham sizga jazo beradi. Ham insonni kasallikka, og'ir holatlarga tortadi. Buni hammasi ichki tortishuv, ichki nizodan boshlanadi. Ya'ni ichki nizo mana shu insonni hayotdagi o'z o'rnini topish jarayonida kuchli odamlarda qadam, maqsad, kuchsiz odamlarda xafa bo'lish, undan ham kuchsiz odamlarda ojizlik, kasallik kabi holatlar bilan namoyon etadi. Demak, bundan xulosa qilsak bo'ladi, ichki nizo kimlardadir ijobiy tomonlama ko'rinish beradi, kimlardadir salbiy tomonlama ko'rinish beradi. Albatta. İçki tortishuv deb aytsak bo'ladi, kuchli odamlardagini. İçki tortishuv bu adaptatsion, ya'ni hayotga moslashish uchun u tortishyapti. O'zini tortyapti desak ham bo'ladi. Masalan, maqsadga ozgina qol. Kuchli insonlar ham o'zi bilan o'zi tortishyapti. Tortadi o'zini. Kuchli insonni kuchsiz insondan farqi, kuchli inson o'zini tortadi tortishuv orqali. Boradiku kuching dedi. Nimaga bu yerda charchading dedi. Yo'q, charchadingmi? Demak, dam olasan dedi. Yo'q, dam olmayman, og'irga yetaman. Sen yo'q, hozir sen to'xtashing kerak dedi. Tortishdi o'zi bilan o'zi. Maqsadga borish uchun men hozir to'xtamoqchiman dedi. Mana shu insonni ichki bir qismi, boshqa bir qismi aytdiki, ozgina qoldi. Naq qilma dedi. Lekin aqlli qismi kelib aytdiki, urushmanglar, tortishmanglar. Men sizlarni aqllaringman. Va tortishuvchi qismga, yo'q, bor. Keraysanga shuni. Solingga qarama degan qismni u bilan gaplashdi. Yo'q. Hozir sog'lik yo'qolsa kunda bo'ladi. Va dam olaman degan qismga ham gap o'rgatdi. Sen ko'p dam olsang, mana bu ishlaring qolib ketadi. Kel, kelish. Kelish. Sog'likni o'ylamay, tez muddatda yetasanmi yoki dam olishda ko'p qolib ketasanmi? Yoki ikkalalaring kelishib maqsad uchun ham dam olib, ham ichki kuchni topib iloji bormi degan so'zni eng yuqorida turgan aql, buni dono men deb aytamiz. Dono men insonni kelishtirdi. Ya'ni kuchli insonni kuchsiz insondan, nevrotik insonni adaptatsion insondan farqi, kuchli insonda kelishuvlar paydo bo'ladi, tortishish orqali va inson tortiladi. Ya'ni tortishuvlar oxiri oldinga qadam qo'yish bilan yakunlanadi. Nevrotik insonda esa janjallar, janjallar bir-biri bilan kelishishga emas, tortib mana bu yerda qolib ketishga sabab bo'ladi. Nima bo'ladi? Urushyapti ikkalasi, ichki urush bo'lyapti. Ichki urush bo'lganda tortildi, o'sha yerda qolib ketadi. Nimada qolib ketadi? Xafa bo'lishda qolib ketadi. Abdorlikda qolib ketadi. Men abdorman. Men ichimda shu kuch yo'q. Men sinfdoshimga o'xshamaganman. Men o'qiganimni miyamda olib qola olmaganman.
Men tuqqan bolam sinfdoshlarining orasida pastroq. Nimaga men yaxshi tarbiya bermaganmanki, bu kichiroq. Demek menda emas, demek bolada. Demek hozir bolam urib tashlashim kerak. Maydorman. Men yaxshiroq erga tegsam bo'lar edi. Anoga tegmasam, anoga tekkanimda ana u zo'r bo'lib ketdi. Maydorman. Shunda mana bu aqli yarimta bolani tug'masdan anodan tuqqan bo'lar edim. Uni bolasi mandek bo'lib yuribdi. Maydorman. O'sha paytda dadam gapiga kirmasa, institutga kirib ketsam bo'lar edi. Maydorman. Institutda ana u bilan yaxshi ko'rishmasdan o'qisam bo'lar edi. Yo, men aybdor emasman. Meni yaxshi ko'rib yo'ldan urgan u aybdor. Mana ichki nizolar bo'lyapti. Meni aldab qo'ydi, pulimni oldi. Agar shu pulimni olib, meni aldab qo'ymaganida, men o'sha puldan hozir biznesmen bo'lgan bo'lar edim. Yo'q, meni qo'llab-quvvatlamadi dadam. O'sha paytda qo'llab-quvvatlaganida, men albatta hozir biznesmen bo'lardim. Bunaqa kam oylik kechlab yurmagan bo'lardim. Bunaqa sudralmagan bo'lardim. Ana sudralmaganligining sababi uni otasi qo'llab-quvvatladi. Qattan qila olaman men. Menga ichxona qilib berishmagan. Menga aylanma mablag' qilib berishmagan. Ular aybdor. Ular aybdor. U ham aybdor. Men xafaman. Men tushkun ahvoldaman. Agar men bunaqa qarindoshlarga ega bo'lmasdan kuchli otaga, men tushunadigan otaga ega bo'lganimda meni hayotim umuman boshqacha bo'lar edi. Men istaklarim amalga oshgan bo'lar edi. Men o'shalarni ularga qaytarar edim. Qaytarar edim albatta. Lekin bular meni tushunishmadi. Men qachondir ularni baxtli qilar edim. Bugun ular meni baxtli qilishdi, o'ylab ko'rishma. To'xtov surishyapmanmi yo meni to'xtatib bo'ladimi? Men to'xtatib bo'lmaydi. Ya'ni bu urushni to'xtatib bo'lmaydi. Ya'ni ichki urushgan odamni to'xtatib bo'lmaydi. Uni tashqi ko'rinishlari tushkun kayfiyat, sal narsaga jizzaki bo'lib ketish, alamli bo'lish va alamini birovdan olish, tez xafa bo'lib qolish, har kuni uyga kelganda men anov bilan urushdim, u bilan tortishdim, anovga aytadigan gapimni aytib oldim, yuzimdan pardani olib tashab to'g'risini aytdim, do'st achitib gapiradi deb aytib oldim degan ichki urushlarini kimgadir aytadi har kuni. Har kuni. Onasi telefon ko'tarsa, "Men ovsinimni men sizga aytib beray, aytmasam bugun kunim o'tmaydi, ichim to'lib ketyapti. Menga bugun qilgan ovqatimni qaynanam yomonladi, ikkalasi bir taraf bo'lib oldi. Ha, men Farg'onadan tushganman-da. Ular bir joylikda, men ular ovqatini qilib bermaganimga. Lekin men qanchalik shirin ovqat pishirishimni ona siz bilasiz. Ular Qo'qondagi bu ovqatni tushunmaydi, shuncha ustimdan kuldi. Nima kerak bu gaplar? Hammasi o'ziga baho berish, samosenkasining pastligidan, ichki g'alayonlarini ular bilan baham bu ular bilan baham bo'lmaganligidan, hurmatli ovsin, hurmatli qaynona, balkim bu ovqat nimasi yoqmagandir, balkim umuman pishirmay qo'yamizmi, balkim faqat sizlarda ovqatlaring pishirgani ma'quldir, yoki bu ovqatlarga ham o'tasizmi, chunki men shu ovqat yeb katta bo'lganman, birda bir menga ruxsat berasizlarmi yoqmasa ham o'sha ovqatga chidab turishga degan kelishuvga bormasdan o'sha qaynona, o'sha ona, o'sha boshliq, o'sha uka, o'sha aka bilan urushish bilan yashab o'tadi. U yomon, men yaxshi. Men yomon, u yaxshi. U yomon, men yaxshi. Men ham yomon. O'rtog'imda otasi yaxshi. Yaxshi yomon, yaxshi yomon konflikti bilan nevrozni ildizi paydo bo'ladi. Tushunarli. Yuqorida aytib o'tdingiz, ichki konflikt deyarli hamma insonda bo'ladi deb. Umuman buni kelib chiqishining asosiy sabablari nimada va bu qachondan boshlanadi? Ma'lum bir vaqti bormi boshlanishni chegaralangan qanaqadir yoki umuman buni ma'lum chegaralangan holati yo'qmi? Albatta bor. Albatta inson dunyoga keldiki, u bir bo'sh quti bo'lsa, qutining ichiga bir narsalar solinadi. Buni otini tarbiya deb aytamiz. Ota aytadiki, sen yaxshisan dedi. Shu yo'ldan yuraver, menga yoqayapsan dedi. Ona aytadiki, otang ham yomon, san ham yomon.
bu yolun ne doğru? Mani otam başkaça bu ye. Mani otam yolu doğru dedi. Ve bolan içinde endi uşa 3 yaşlı bolan içinde konflikt payda oldu. Çünkü bula uçum yaptı mı dedi yani. Bu kılur dedi, bu kıma dedi. Bu barur dedi, bu barma dedi. Bu yaşı sana ali ortaklarını urtta şey yani dedi. Ona seytadı yaman dedi. 3 yaş bola bahçede bollardı urtkesi ata seytadı. Bayı oy bola bula yapsın. Aa şundan başlanadı. O'zingni haqqingni talab qilish. Nimaga urding? Uni joni og'rimadimi? Demaydi 3 yosh bolaga. Va onasi aytadi. Bekor uribsan. U yomon bo'lib qoladi. O'lib qolsa-chi dedi. Endi ikkita narsa paydo bo'ldi bolaning ichida. Bittasi ularni urish kerak ekan, chunki ota xo'p dedi. Ikkinchisi ularni o'lib qolishdan qo'rqish kerak ekan. Endi bu rivojlanib boraveradi. Maktabda rivojlanadi. Ona aytadiki, "Sen shunaqa zo'r yozgansan" dedi. "Sen aybdormasan, o'qituvchi aybdor" dedi. "O'qituvchi" dedi. "O bola ajratdi, chunki" dedi. "Sen meni bolamsan-da, dedi, kambag'alroqsan yoki" dedi. "Yupoqroqsan yoki o'sha o'qituvchini chiroyli gapirmading yoki sovg'a bermading. Shuning uchun seni hali yakalashyaptimi" dedi. Yani bolanı içige özünün içki dünyasını kirdiyapti ki bolanı mektepteki halatıge onu hulqat varı emas meni otananı kanakalıge adar degen narsani bolanı içige kirdiyapti. Endi bu bola institutta okudu, yoki okuyamadı, arzular kıldı otanası. Hiç kim bo'lmaysan, sen okşuyla bir tiyinli fayda yok dedi. Aval oku dedi, keyin bir tiyinli fayda yok dedi. Kendi maklidesi, mami çıkı dedi, uyuştu kulağası, sen naşıksan dedi. Yani adaptasyon oyladı, dünyaya, cemiyetke adaptasyonlar dedi ki, onu farzant kette boladı. Onun içki konfliktleri tartışke, yani özünü olga intiltirişke yönelgen boladı. Yani disfunksiyonel tarbiye ve disfunksiyonel ailelerde tortishuvga va tortishuv oqibatidagi ichki tashqi nizolarga hamda ichki tashqi nizolarda oqibatida qalb og'riqlariga, qalb og'riqlari esa keyinchalik mamdi portlashlarga, ya'ni ichki portlashlarga, jazo va xafa bo'lish, chuqurlikka tushish, yig'lash, o'zinikini talab qilish va o'zinikini talab qilish bobida o'ylab ko'rmaslik, hayotdan qoniqishni o'z harakatlardan, o'z maqsadlardan emas, hayotdan qoniqishni yoki narkotikdan, yoki aroqdan, yoki qochib qolishdan olish bilan barobar bo'ladi. Ya'ni inson o'sha kichkina tortishuvchalarni, janjalchalarni o'zini urib qo'yishdi. O'zini urib qo'yadi. Men yomonman deb urib qo'yadi. Keyin anu yaxshi deb baxillik keladi. Nimaga unaqaman degan ichida o'sha qasarligi keladi. Nimaga unaqa ekan degan kek keladi. Keyin xafa bo'lishi. Xafa bo'lish yig'ilib ko'z yoshga aylanadi. Men xafaman. Endi anular esdan chiqib ketadi anular. Anuni yomon, yaxshi degan. Endi o'zini ayblab oladiki, depressiyaga, nevrozga, hayotdan o'z-o'zidan qo'rqib ketishga, o'z-o'zidan bir narsadan xavotirlanaverishga mukastan ketgan nerv sistemasi paydo bo'ladi. Ya'ni xavotirlanuvchi va qo'rqituvchi. Qo'rqituvchi keyin xavotirlanuvchi. Keyin ikkilanuvchi. Keyin maqsad qo'ya olmaydigan. Keyin o'zidan qoniqmaydigan. Keyin hech kimga kerak emasman. Keyin mardorman. Mana mana shu ketma-ketlikda nevroz va nevrozdan keyingi bosqich nevrotik depressiya bosqichlariga o'tadi. Tushunarli.
kelib chiqish sabablari haqida gaplashdik. Keling endi turlar haqida gaplashamiz. Ichki nizoning turlari qanaqa? Chunki sababi aynan shu turlardan kelib chiqqan holatda kuzatuvchilarimiz o'zlarida qanaqangi turi bor ichki nizoni, bu haqida o'zlar uchun to'liqroq ma'lumot olishlari mumkin bo'ladi. Men xalqga tushunarli bo'lishi uchun bularni bu 6 xil ichki nizoni yozib chiqdim. Birinchisi istayman, istamayman nizosi. Bir kun u o'qiyman deb o'qishni istaydi. Aytadi, ota-onasi bilan janjallashdi, sizlar meni o'qitmadilaring deydi. Ertasi kuni o'ylab ko'radi, dars qilish kerak, dars qilganlarini eslab ko'radi, dars qilganda xotirasi yaxshi bo'lmaganligini, 3 soatlab dars qilib o'tirishdi, eplolmaganlarini eslab ko'radi, yo'q menga oson bo'lsin deydi. Buni ehtiyoji. Shuning uchun ham hozir o'qimasdan diplom olish, o'qimasdan bir narsani nima deydi, o'qidim degan narsaga erishish oson bo'lib qoldi. Bu o'qituvchilarda ayb emas. Bu mana istayman, istamaymanlarda ehtiyoji. Men diplom olish istayman, ammo o'qishni istamayman. Men martabam ulug' bo'lishini istayman, lekin kechasi bilan o'tirib olib xotiramni to'ldirishni istamayman. Men xotiram to'ldirib bo'lganman, lekin o'sha xotiramdagi narsani mana bu ishxonada tatbiq qilishga boshliq yomon, u yomon, bu yomon. Men istaklarimni amalga oshirtirmayotgan ular yomon. Istayman, istamayman. Buni istayman, martabali bo'lishdi, diplomli bo'lishdi. Lekin unga ketadigan kuchni, mehnatni istamayman. U men istayman yaxshi kiyinishni. Lekin unga borib men ishlashni istamayman. Sen dursan, sen menga va'da beruvding. Yaxshi sen olib berganing osonligini istayman. Demak, ular o'zining komfort zonasidan chiqishni xohlashmaydi. Albatta, istaklarini ichida, istaklariga kimdir yetkazib berishni istaydi. Bu istayman, istamayman holati boyaga aytib bergandek kuchli insonda ham bo'ladi. Men nimadir bo'lishni istayman. Buning uchun vaqtimni bekor o'tkazishdan voz kechaman. Istamayman uni. Men martabam ulug' bo'lishini istayman. Uning uchun nimalardir mehnatlariga rozi bo'laman. Istamayman mehnat qilmaslikni. Ya'ni bu narsa mana shu istayman, istamayman degan narsa kuchli insonni juda ham murakkab va juda ham muhtasham kuch hisoblanadi. Men bekorchi gaplashishni istamayman. Men xafa bo'lishga vaqt ajratishni istamayman. Men birovga ishonib qolganimdan keyin undan xafa bo'lib o'tirishni istamayman. Men birovga ishonmayman. Men o'zimga ishonaman. Birov bilan birovsiz hayoting o'tmaydi-ku desa birov bilan kelisha olaman. Kelisha olaman. Uni ishontira olaman. Mana shu ishni qilishga birga hamkorlik qila olaman. Ya'ni istayman, istamayman holatining o'zi kimgadir kuch beradi, kimdir yakson qilib tashlaydi. Bu birinchi konflikt. Istayman, istamayman konflikti. Ikkinchi konflikt istayman va kerak konflikti. Istaklari bor, istaklarini kerak bo'lib yurgan odam qidirib yurishadi. Kim qilib berar ekan? Kim qilib berar? Men istayman, aniq bilaman istashimni. İstashim aniq. Lekin o'shani kerakligini kimdan topaman? Kim menga qilib beradi? Avval ota-ona deydi. Ota-ona qaridim degan paytda turmush o'rtog'im qilib berishing kerak. Undan keyin meni baxtli qilishing kerak. Sen farzandi men bekorga tuqqanim yo'q. Sen meni baxtli qilishing kerak. Sen meni hajga olib borishing kerak. Sen meni yelkangda olib yurishing kerak. Jamiyat yaxshi qonunlar chiqarmayapti. Qonun chiqarish kerak. Odamlar yaxshi yashamayapti. Ular o'zgarishi kerak. Yo'l quruvchilar yaxshi ishlamaydi. Ular yaxshi ishlashi kerak. Qo'shnim jim o'tirish kerak, taqillatmaslik kerak. Uyimni qurgani kelgan odam meni cho'ntagimdagi pulga rozi bo'lishi kerak.
Undan ko'p so'rashmaslik kerak. Dori aniq ta'sir qilishi kerak. Dori men cho'ntagimdagi narxga bo'lishi kerak. Qimmat bo'lishi kerak. Lekin men cho'ntagimdagi pulga olib berish kerak kimdir. Chunki menga yordam berish kerak. Yordam berish kerak. Albatta yordam berish kerak. Usiz hech qanaqa iloji yo'q. Chunki menga kerak. Nimaga menga keragini ular qilib bermaydi. Jamiyat qilib bermaydi. Chiroyli yo'l qurib qo'ymaydi. Vaqt to'lay bermaydi. Mana shu oiladan ovqat yeyapti o'sha yosh katta bo'lsa ham, qaynona qaynota. Nima pensiyasini maytga dasturxonga qo'yib qo'ymaydi. Bizni qiynalayotganimizni bilmaydi. Kerakligini biladi. Nimaga uni qilmaydi? Mana Ya'ni bunda tushunishim bo'yicha insonning o'zaro kutuvlari va kutuvlarni oqlanmaganligi natijasida ichki nizoni kelib chiqishi. Boshqa insonlardan kutuvi. Boyagi istak bo'lsa, bu boshqa insonlardan kutuvi. Endi 3-chi nizo istayman bilan eplolmayman degan nizo. Istayman, lekin eplolmayman. Ya'ni bu inson istaklarini biladi, istaklarini biladi, lekin o'shani eplay olmasligini ham biladi. Ammo eplay oladigan joyiga rozi bo'lmaydi. Nimaga? Nimandir eplay oladi. Unga rozi bo'lmaydi. Tushunyapsizmi? Masalan, idish chiroyli yuvadi, uy chiroyli tozalaydi. Bir restoranda aytaylik o'sha joylarni chiroyli qilib tozalab idishlarni chiroyli joyga qo'yishdi idish yuvchilik deb hisoblaydi. Ammo idish yuvchilikdan keyin shuni mahorat bilan chiroyli qo'ya oladigan dizaynerga yoki boshqaga aylanishini o'ylamaydi. U aytadi, men dedi istayman martabam ulug' bo'lishini. Lekin dedi, uni eplolmayman dedi. Tushunyapsizmi? Eplashiga ko'nmaydi. Mana shu eploladigan narsalari bor. Unga ko'nmaydi. Eploladigan narsasi masalan, faqat shu ozodalik yoki nimadir darajada bo'lsa, masalan, chiroyli kiyim tanlashda eplasham bu eplash. Kimgadir borib, men senga chiroyli kiyim tanlab beraman desa, kimsansan? Kimsan menga kiyim tanlab beradigan? Deydi deb o'ylaydi. Vaholanki, kiyim tanlab berish bo'yicha mutaxassis bo'la olishi mumkin. Shu men tanlagan kiyimlar arzon pulga, chiroyli rangga tanlanadi. Shu haqda men o'ylab ko'rsam, shu haqda o'zim mutaxassis qilsam, hech bo'lmaganda qarindosh urug'imning ichida shu haqda qandaydir bir o'zimni istaklarimni eplash darajasida o'zimga isbotlab bersam bo'ladi-ku demaydi. Lekin boyagi kuchli inson o'zini eplash doirasida yashaydi va eplash doirasini sekin-sekin o'qishlar, kuzatuvlar, ko'p kopirovka qilishlar, malakasini oshirishlar o'z ustida ishlashlar oqibatida kengaytirib boradi. Va u endi istayman kattaroq darajada eplayman. Istayman kattaroq darajada eplayman deydi. Bu esa eplolmayman, Istayman, lekin uni eplolmayman. Eplolmasligimga o'zim aybdor desam yomon bo'ladi-ku. Aybdor. Va undan keyingi konflikt kerak va kerak konflikti. Ya'ni menga u kerakmi, bu kerakmi? Bu rolli konfliktlar ko'pincha. Men turmushga chiqishim kerakmi? O'qishni oxirigacha yetkazib olib, magistraturani bitirib olganim yaxshimi? Men yaxshi turmush o'rtoq topdim. Ammo u qishloqda yashashini talab qilyapti. Men ya ham shu turmush o'rtog'i kerak. Ham shahar kerak. Lekin uni yo'da yashashiga men ko'nishni xohlamayman. U ham kerak, bu ham kerak. Men juda ham yaxshi kiyinishni xohlayapman. Lekin bunaqa semizligim bilan uni qila olmayman.
bunaqa bo'lib ketganimki kasalligim aybdor. Kerak lekin kerak. Ya'ni rollar urushi, rol urushi, ya'ni o'zini aytaylik bir joyda direktor lavozimida ishlasa ham uyga kelganda oddiy shu oilani muhitida o'sinlari bilan teng-teng kelinligiga ko'nmaydi. Men yo'da direktor edim. Bu yerda ham meni martabamni, men erishgan yutuqni bu yerda ham sizlar tan olinglar. Men aytaman qilasizlar. Vaholanki ovqat qilishda qancha unga aytaylik masalliq solishni bilmaydi. Uni o'sini yaxshiroq biladi. Lekin undan so'rashga ichki ichidagi kibri, ichidagi urushi qo'ymaydi. Yoki u uyda erkak qizida qaytga bordi, erkakligi qolmadi, ammo o'sha rolini, o'sha erkakligini saqlab qolishni xohlaydigan ichki konflikt. Kerak bilan eplolmayman konflikti. Nima kerakligini biladi, lekin eplolmayman deydi. Masalan, 20 yildan beri bankda bir bo'limda juda ham yaxshi operator joyida ishlayapti. Ammo o'sha bo'limni boshlig'i bo'lishga oynani yopdi. Yopmas. U taraf yopmas. O'sha bo'limni boshlig'i bo'lishga u o'rganishi kerak. Unda xavfli vaziyatlardan qo'rqmaslik kerak. Unda o'sha nimalarnidir qo'shimcha o'rganish kerak. Ammo bu inson men qo'shimcha til o'rganishim kerak deyishni o'rniga uni bitta tilni o'rgangani uchun boshliq qilib qo'yibdi. U bitta tilni bilgani uchun boshliq bo'lib o'tiribdi. Men undan yaxshi bilaman. 20 yildan beri men bilgan sirni bilmaydi. Vaholanki talab shunaqaki, o'sha joyda ingliz tilidagi matn bilan ishlash kerak. Ingliz tilidagi matnga imzo chekish kerak. Bu faqat talab xolos. Haqiqatan u o'sha bo'lim boshlig'i ingliz tilini biladi. Haqiqatan imzo chekish kerak. Lekin u tortishuvchi inson emas, tortuvchi inson. Va tortuvchi inson mana shu 20 yillik juda ham tajribasi ko'p insonni oldiga kelib chiqisha oladi. Men bilaman dedi. Sizni dedi. Hozirgi vaziyatda nima qilishni biladigan malakangiz, tajribangiz bor. Bilaman, siz mendan kuchlisiz. Mana shu joyda siz menga tavsiya bera olasiz dedi. Va o'sha joyda ozgina bo'lsa ham rivojlanishga qadam qo'ygan inson unga xo'p dedi, anaqasini aytadi. Sirini aytadi. Endi o'sha joyda alam, hasad, baxillik o'zini o'sha joyda o'tira olmaganligidagi holat qandaydir yo'l qo'ymaydi va biroz xatoroq yo'lni bilib aytadi yo bilmay aytadi yoki bilgan endi qilmasang aytmayman deb ochiqchasiga aytadi. Men nizoga kirishdi. Uyga borib yig'laydi. Turmush o'rtog'i nimaga yig'layapsan desa, ishda charchadim dedi. Qaynonasi kelib, nimaga yig'layapsiz desa, ichimda ozgina kelishmovchilik bo'ldi dedi. Kelishmovchilik yo'q. Vaholanki ichki kelishmovchilik bor. İçki kelishmovchilik tashqi kelishmovchilikka aylandi va o'sha qizni o'tganda ham yomon ko'radi, ketganda shunday mug'on bir dedi. Aylanib o'rgilib dedi, mana anu narsani bitirib dedi. Men qildim devolish, dimomoqchi dedi. U qiz unaqa emas. U tortuvchi qiz. U bilyapti o'zining kamchiligini. 20 yillik tajriba unda yo'qligini bilyapti. O'zini joyiga o'sha 20 yillik tajribasi ko'proq insonni o'tirg'izib qo'yishga ham rozi bo'lishi mumkin. Ammo bu ishni qila olmasligining sababi haqiqatdan o'sha o'rin ingliz tilini talab qiladi. Ammo bu inson ingliz tilini eplolmaydi yoki bolalari ko'p, ovqat qilishga vaqti yetmayapti yoki o'shandan ham ortib kitob olib o'tirishga toqati yetmayapti. Undan ko'ra albatta ichki nizo yaxshida. Sen pul berib o'tiribsan, sen hech kim bo'lsa ham o'tqizishibdi, men tan olishmaydi degan fisq fasod albatta yaxshi.
bu fiziki fasodlarni ko'tarish o'sha nevrotik odamga juda ham og'ir ta'sir qiladi va bir kunmas bir kun bu nevrotik reaksiyalar deyiladi. Nevrotik reaksiyalar asabiylik, razdrajonnost, sal narsaga qushqondan chiqish, ko'ngil og'rishi, sal narsaga xafa bo'lib qolish, biror narsani aytsa "Menga qo'ying" dedim-u, deb nima qilish, orqasidan kechirasiz, uzr, bugun bolam Salmanni baqirtiruvdi, shuncha shunaqa qildim. Yo'q, bolasi baqirtirmagan. Ana tubida yotgan, ana o'zini alamlari teshib chiqyapti. Tubida yotgan, o'zini istaklari, ipromayman deganlari teshib chiqyapti. Tubida yotgan, mani qanday ishxonamda ulug'lashadi. Sendanmi endi so'rayman, 2 kilo solaymi, 1,5 kilo guruch solaymi deb. 1,5 kilo guruch soldim, yog' ko'payib ketdi dedi. Sen ataylab o'sha paytda ko'p yog' savording mana. Va bu nizolar avval nevrosteniya ko'rinishida hech kim yoqmaydi. Odamlar yomon ko'rishni boshlaydi, dunyoni yomon ko'rishni boshlaydi, o'zidan ayb topishni boshlaydi. Olgan kiyimidan katta kelganidan sotuvchini ayblashni boshlaydi. Kimlardandir hasad qilishni boshlaydi. Havas qilyapman deb o'ziga oqlamoqchi bo'ladi va oxir oqibat mana bunday portlashlarga. Tunda uyqusizlik, aytaylik, kimdandir alamini olish, jahldorlik, o'zini o'ta ham qiyin mashaqqatlarga solib dam olmasdan o'sha joyga yetish, chunki ichidagi yetuv o'zing ko'rsat degan narsalarni qilish kabilarni o'z ichiga oladi. Va yana bir destruksiya ko'rinishi uyalish va patologik uyalish. Ya'ni o'zimdan uyalaman. Nima deydi ekan ular? Odamlar men haqimda gapiradi. Yo'q, men unaqa qila olmayman. Bilasizmi, meni otamdi, so'kdi. Avloding yomon dedi. Va o'sha ichki nizolarini soatlab emas, kunlab olib yurish. O'ylang, kunlab ichki urush bo'ladi. Miyamda urushuvradi. Uyqudan oldin ham urush. Nega vaqtda ayta olmadim? Nimaga ayta olmadim? Nimaga uyaldim? Nimaga og'zimni chiqarmadim? Nimaga xo'p dedim? Eplolaman, eplolmayman urushi. Umumiy olganda bizning YouTube kanali a'zolariga murojaatimiz shundan iboratki, nevrozni sabab va oqibatlarini tushuntirib berar ekanmiz. O'sha urushlardan to'xtamasligini ham tushuntirishimiz kerak. To'xtash uchun o'sha inson qabul qilish kerak. O'qimasligini qabul qilish kerak. Xotirasim pasi, qabul qila olmaydi dedi. Chunki qabul qilsa rivojlanmay qoladi. Azgina bo'lsa ham rivojlantirish uchun ichida ikkita odam urushadi. Va ularda uchinchi odam yo'q, kelishtiradigan. Mudriy mozg deb aytamiz, aqlli miya yo'q. Hozir sen nevrozga ketyapsan. Menda mana shuncha kuching bor. Faqat shunga ko'ng'o hozir degan ko'ndirish va kelishtirish yo'q bu insonlar. Yana bitta savol tug'ilishi mumkin. Zemin sopa, men uyim yonib ketgandan keyin nevroz bo'lganman, qo'rqqanman, depressiyaga tushganman. Shundan keyin boshlangan hammasi. Yo'q. Hamma uyini yonib ketganlar ham bu holatga tushmaydi. Zemin sopa, meni aytaylik, ishdan haydab yuborishgandan keyin shu holatga tushganman. Yo'q. Ishdan haydab yuborganlar mazza qilib ishdan bo'shab yana ish topib olishadi. Ya'ni o'sha insonlarni o'ziga aytayotgan qutqaruvchilik xizmati noto'g'ri. Janjal ko'rganlar ko'p, urtopaland orasida qolganlar ko'p, biror narsa yonib ketganlar ko'p, o'qimaganlar ham ko'p. Men bitta narsani aytib berishim mumkin. Bir ikkinchi bolani to'xtatishibdi-da. Buncha ham xursandsan, aytdi, beshchi qiz yig'lab o'tiribdi desa.
2 minut vaqtimiz bor, tanaffusda koptuk ko'rib qoldim. Mazaq koptuk deb yapman debdi-da. Ne mazaq qilasan? Sen hozir kirganingdan sher yollamading-ku. Sher yollamadim. Chunki xotiram lo'g'maz ekan. Raz o'qituvchiga tushuntiraman. Kechasidan qaytarishdim, qilolmadim. A shuna xafa bo'lmaysanmi? A koptuk turganda nima xafa bo'laman? A koptukdan nima xursand bo'lasan? Men futbolist bo'laman. Qarang, men futbolist bo'laman. Aniq. Ya'ni tan olyapti o'zini. Shu sherni yodlay olmasligini va undan shoira, shoir chiqmasligini tan olyapti. Lekin bu o'zini hurmat qilyapti. Men bir kunmas bir kun shunaqa futbolist bo'laman. Bo'ladi. Endi qarang, beshchi qiz yig'lab o'tiribdi. Uni oldiga borib so'rabdi. O'sha eksperimentda. Ne yig'layapsan? Men shunaqa ham yaxshi yodlab kelgandim shu yerda. O'sha joyda qani aytaman deb kidiwardi. Endi o'sha qiz katta bo'lganda ham shunaqa bo'ladi. Ya'ni oilasida men shunaqa ham chiroyli dasturxon soluvdim. Dasturxon solganimda bitta choy to'kilib ketdi deb mehmon kutgandan keyin yig'lab o'tiradi. Va nevrotik reaksiyaga va nevrotik bandiqa portlashlarga, nevrotik portlashlarni bir so'z bilan aytganda, avval urib tursa o'zini. Undan keyin u og'riqlar mandaqa portlab ketadi. Bu nevroz, fobiyalar, qo'rquvlar, uyqusizliklar, jahldorlik, asabiylik, nevrosteniya ko'rinishlari va og'ir ko'rinishda depressiyalarga olib boradi. Tushunarli. Turlar haqida gaplashdik. Keling endi ichki konfliktni hal qilish yo'llari haqida ham ozroq to'xtalib o'tsangiz. Butun dunyo ichki konfliktni hal qila olmayapti. Qanday biz hozir hal qilamiz? Hasaddan, bag'inlikdan, xafa bo'lishdan, kechirishdan, o'zini kechirishdan, o'zini shu narsalarga loyiq deb hisoblasa-yu, qilolmaganligini kechirib, sen yaxshisan, o'tirishing bo'laveradi. Anovdan kam bo'lsang ham bo'laveradi deb birovni birovga o'zini solishtirishlardan to'xtash kimga oson deb o'ylaysiz? Va psixolog deyish ko'ndirish emas. Insonni chaqirib, sen shunaqa bo'lib qolasan, ko'ngin deyish emas. O'sha inson o'zi tortishuvni tortishga, o'zini tortishga, tortib ketishga, uddalab ketishga kuch topishi kerak. Psixolog o'sha kuch top beradi xolos. Tushunarli. Umuman olganda mana 15 yil bo'ldi faoliyatingizni boshlaganingizga. 15 yillik faoliyatingiz davomida sizni o'zingizda ham bo'lgan mana ichki konfliktdagi bemorlar va ular bilan qanaqa uslubda ishlagansiz? Umuman olganda men ish faoliyatimga 35 yil bo'ldi. 35 yil davomida men revmatolog bo'lib, shifokor bo'lib 3 yil 4 yil ishlagan bo'lsam, qolgan 11-12 yil men ashaddiy katta zo'r biznesmen bo'lganman. Va o'sha bizneslar yaxshi rivojlanganida men dunyodan yana ham ilg'or narsa qidirganimda, bunga har doim aytib o'taman, otamning o'limi sabab bo'lgan. Otamning o'limidan keyin meni dunyoqarashim, dunyoga qaysi nigoh bilan qarashim umuman o'zgarib ketgan. Ya'ni men o'sha mendagi pullarga otam uchun savob ola olmasligimni tushunganman va ichimda yagona bir olov shu men dadam rahmatligi u dunyoga biron narsa o'tkaza olamanmi degan fikr paydo bo'lgan. Va o'sha fikr, o'sha tortishuvlar menda tortishuv bo'lgan. Ya'ni pul tanlaymanmi yoki men bu kasbimmi, xalatimni boshqatdan kiyamanmi? Va men shu xalatimni kiyish menga nima deydi? Maqulroq bo'lib qolgan. Boshqatdan o'sha xalatimni kiyib, boshqatdan o'sha diplomlarimni tiklab, endi biznes yo'lidan o'sha insonlarni o'sha ojizni tushunish yig'laganda tushunish deganda men ularni ko'ngini ko'tarib, kiyimi yo'qqa kiyim olib berishdi.
aytaylik kimdir baqırsa baqırma, kuningga omad deyishdi. Dan boshqa narsani bilmaganman. Va tushunganmanki, kiyimi yo'qki, kiyim olib berish bilan uni ko'ngli to'ldirib bo'lmas ekan. Kasal odamga aravacha olib bergan bilan uni kasalligini davolab bo'lmas ekan va har bir inson tanasini, ruhiyatini o'zi rivojlantirishi kerak ekan degan joyda men qanday qattiq qo'lroq qanchalikdir bir o'ziga va hayotiga beshafqatroq insonga aylanganman. 8 ta kitob yozganman. Bir yozishdi. Va o'sha kitoblarni aldoqchi bo'lib qolmaslik, halollik, poklik shu kitobda har bitta matnidan bir narsa o'rganadi degan oldimga maqsad qo'yganman. Chunki o'sha narigi dunyoga meni otamni tarbiyasidan unga savob boradi degan niyatim bo'lganligi uchun har bitta misrani yozayotganda bu halolmi? Shundan shu gapdan inson bir foyda oladimi, yo'qmi degan savol bilan yozganman. Ya'ni o'zimga beshafqatlarcha tortganman o'zim oldinga. Chunki pulga masalan bir ish qildirib, shuni savobini men dadamga aytib qo'ying deyish menga qanday noqulay nima deydi, bir mardikor yollagandek, birovlarni ishlatgandek tuyuladi. O'zim ishlashim kerak. Ya'ni pul ishlatib emas, o'zim ishlashim kerak shu narsalar bilan deganman. Va ichki konflikti bor odamga sen shunaqasan deb ishlash mumkin emasligini tushunganman. U faqat doim o'sha insonni ichki mexanizmi, ya'ni coping mexanizm deymiz, ya'ni o'zini asrash mexanizmi hisoblanadi. Agar kimdandir xafa bo'lmasangiz, aytaylik maytda bir idishda axlat turibdi. Axlatni kim betga qo'yib qo'yibdi deb bir marta jahlingiz chiqmasa, qanaqa odamsiz? Bir marta shundan xafa bo'lmasangiz, qanaqa insonsiz? Ya'ni insonda xafa bo'lish hamma insonda bor. Faqat bitta insonda 3 yil, bittasida 1 umr, bittasida 1 sekund. 1 sekund ichida hal qiladi. Xafa bo'ldi, orqasidan aytadi. Hozir xafa bo'lish noo'rin, hozir boraman, kelishaman deydi. Lekin o'sha boraman, kelishaman degan so'zni sizga eslatadigan narsa xafa bo'lish. Ya'ni har bir inson xafa bo'ladi. Eng kuchli inson ham bitta xafa bo'ladi. Faqat vaqti kam. Bir sekund, bir minut. Va har bir inson jahli chiqadi. Menga aytasiz, jahli chiqmaydi. Qachon ko'rgansiz shoxsiz joyda bir pomidor osilib turgan. Barkka osilmaydi pomidor. Pomidor shoxga osiladi. U xamada bor. Jahl xamada bor. Faqat uni dozasi va vaqti kichkina. Shu ichingizdan kelgan jahl og'zingizga kelmasdan siz uni regulyatsiya qila olasiz. Siz uni bostirib ichki aqlli ongingiz hozir sen jahling mana bu joyga seni yetaklaydi degan joyda jahlingizga qo'yib qo'ya olasiz. Dunyoni boricha borlig'icha tushunishga, anglashga va shundan foyda topishga va o'zgalarga ham foydali bo'lishga intila olasiz. Mana komil insonga yetish yo'li. Tushunarli. Hozir bir savol qiziq menga. Menimcha bu tomoshabinlarga ham qiziq. Boya aytib o'tdingiz, mana ichki nizoni sonda paydo bo'lganda kimlargadir ijobiy tomonlama, kimlargadir salbiy tomonlama ta'sir ko'rsatadi. Misol uchun bir insonda ichki nizo paydo bo'ldi, ijobiy tomonga ta'sir ko'rsatdi, nizo yo'qoldi. Ma'lum vaqt o'tgandan keyin yana qayta paydo bo'lib, salbiy tomonga unga ta'sir ko'rsatishi mumkinmi? Ya'ni o'zgarish orada. Bu insonlarni atrofidagi muhitga ham bog'liq. Ko'pincha men bundan 30 yil oldin student edim, yo'lda bir qiz bilan u payt elektrichka degan narsa bor edi, bir joyga ketyapti-dek, bitta qizni ko'rib qoldim. U qizning qo'lida bir katta sumkasi bor ekan. Shu qiz bilan gaplashib ketishga majbur bo'ldim. "Muncha katta sumka oldingiz?" desam, "Sinimga" dedi. Bitta qasr kitobini shu haqda yozganman. Sizga nima olib ketyapsiz desam, bola kiyimlari dedi. Nimaga olib ketyapsiz desam, sinim mendan xafa dedi. Nimaga xafa desam, uyimizga sovchi keluvdi. O'sha sovchiga onam chiq, seni kuyov tashqarida kutib turibdi ekan deganda opam dedi. Uzr, opam chiqmadilar. Shunda men sho'xligim tutib,
Opa, ben sizi görüp geleyim mi? Köçeye çıktım. Köçeye çıksam, yakışı yine bir yiğit durup da kırıp, yakışı yine yiğit. Dese, uzun değil, de bayağı işte. Ve uşa soğukçilerde, mahalle kızımız uşa yiğit bile uçaşarak kendi var işte. Ertesi günü opamın yine yığı sığa bile uşa yiğitke uçaşı koyup çıkıştı. Şunda o yiğit, men korgan kız bu emas. Men korgan kız top beriler deyişken de ki men op çıkışken ve men oşa yigitke teyip gitken men. Oşa opam yaş korgan, opamı yok degenlige sebep, opam bir yaş korgan yigit bor eken. Ve oşa enge turmuşke çıktı. Ve oşa yigit horlap, sizi erişmey, tandırge noyop etken de kolları küyüp kalıp, torta farzandli bo'ldi. Shuning uchun men har doim o'zimni qanchadir darajada aybdor his qilaman va yordam berish uchun uyimdan nimalarni ko'tarib kelaman dedi. Shunda bitta savol berdim. Shu ko'tarib kelganingizga opangiz nima dedi? Desam, kulvardi. Ne kulasiz desam? Ha, bolalaringa zo'rrog'ini kiyintirasan-da. Qop ketganini mana bolalarimga olib kelasan dedi. Shunda ham olib boraveraman dedi. Shu narsa meni butun umrga içimde kaldı. Yani bu bir insan pozitif fikirlerdi, bir insan negatif fikirlerdi. Negatif fikirlerdiğe nimadir turtki bo'lishi mumkin. Qanday insanlar o'z vliyaniya deymiz, ta'sirotini o'tkazishi mumkin. Yani men undaq odam emas edim, shunaqa bo'lib qoldim deydiganlar bor. Ular o'zini tiklasa psixoterapiyadan yana avvalgidek pozitiv bo'lib ketish imkoniyatlari juda ham katta. Ya'ni sxema o'shanaqa. Va boshqa bir insonda o'sha atrof muhitida, o'rtoqlarida, turmush o'rtog'ida faqatgina haligi hasadni, haligi jahlni qo'llab-quvvatlovchi insonlar duch kelib qoldi. Va endi faqatgina o'shani qo'llab-quvvatlayapti. Bu jahldor, u jahldorligini ko'rsatib beryapti. Bu urushqoq, urushqoq qaynanani urushqoqlik taraflariga urushib ketyapti. Yaxshi taraflarni ko'rsatib beradigan inson hayotiga kirmadi. Va bir kunmas bir kun bir ishga kirganida uni hayotida shunaqa boshqacha bir inson paydo bo'lib qoldi. Endi uni kooperatsiya qilish orqali qanchadir o'zgarishi mumkin. Agar psixoterapiyaga kelib o'zini o'zgartirish haqida oldiga maqsad qo'ymasa. Ya'ni nevrozni o'sha faqatgina ichki konflikt darajalarida psixologlar ishlaydi. Bu motivatsion treninglar, bu o'zini anglash kurslari, maqsad qo'yish kurslari, samosenka kurslari, o'zini kimligini, nimalar qilishini, ya'ni o'zini ichki strukturasini o'rganish qandaydir bir treninglari bo'lsa, mana bunaqa porlab ketish nevroz darajasida unda psixoterapevt, psixiatrlar ishlaydi. Chunki bu joydagi shikoyatlar, uyqusizlik, vahima, xavotir, o'zidan kasal qidirish, davleniya chiqishi, ichki qaltiroqlar, asabiy bo'lib qolib, kimlardir ko'ziga yomon ko'rinish, aytaylik, ovqat yeyishdagi buzilishlar, o'ta ham semirib ketish, o'ta ham ozib ketish, aytaylik, tushkun kayfiyatlar kabilar bilan namoyon bo'ladi va oxir oqibat o'sha konflikt bu insonni kuchini olib urushtirib, kuchini olib oxir oqibat bitta xonaga qamab qo'yadi. Buni otini depressiya deb aytamiz. Tushunarli. Oxirgi savolim, bu men uchun juda ham qiziq bo'lgan savol. Ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan psixoterapevt, psixologni o'zida ham aynı bugungi kunlarda ichki konflikt holati kuzatiladimi? Ya'ni o'zingizda va bu vaqtda agar kuzatilsa qanaqa qilib chiqib ketasiz? Anchadan beri yo'q. Anchadan beri. 7 yildir, 10 yil deyolmayman, 7 yil kamida yo'q menda bunaqa narsa. Kecha bir Facebookda bir jurnalist Zemin Sopasan ishongan inson ishonchingizni suiiste'mol qilsa nima qilasiz? Mana qarang. Bu sizning ishonchingiz. Sizni qo'lingizga berdim. Yirtib tashlang. Voy, yirtmay, meni suiiste'mol qilyapsiz. Mani ishonchimni barbod qildingiz. Men sizga ishonuvdim-ku. Bundan foyda yo'q. Men hech kimga ishonmayman.
hammaga ishonaman. Hech kimga ishonmayman va hammaga ishonaman. Nima bilan ishonaman? Aniqlik bilan ishonaman. Shu insonda shu qobiliyat bormi? Shu vaqt bormi? Men unga ishonaman. Shu vaqt, shu qobiliyat, shu kelishuv, shu daraja bormi? Men ishonaman. Men ishonmayman. Men zo'r voraman. Kech voraman. Bajar voraman. Asos yo'q. Asos bo'lsa, men kelishaman. Ishonaman demayman. Kelishaman. Asos bo'lmasa, men xo'p, siz yaxshi, juda ham yaxshi. Lekin keyinroq. Ya'ni u odam bilan men kelishmayman. Ya'ni bir maqsadlarimni, bir nimalarimni dur bitta nuqtaga boylamayman. Sizga bitta gapdi. Aytaylik soatni. İkita mamda strelkasi bor. Shu bir-bir bilan uchrashadi. Nimaga uchrashadi? Uchrashi kerak bo'lgani uchun. O'rtada qozig'i bor. Maqsadi bir. Aylanadi, bitta ishni qilib keladi va u bilan uchrashadi. 6 bo'ladi, 7 bo'ladi, 8 bo'ladi, 9 bo'lganda uchrashadi. Aylanadi, 10 bo'lganda yana uchrashadi. Bitta ishni qilib ikkalasi maqsadi bir yo'nalishda. Ya'ni o'sha insonni ichki dunyosiga o'xshash insonlar. Maqsadi bir. Bu aytadi, bola o'qitaman dedi, er aytadi, o'qitmayman dedi. Bu aytadi, pul to'lashimiz kerak dedi. Bu aytadi, uy olib qo'yishimiz kerak dedi. O'qitsak o'zi uy olaveradi dedi. Bu aytadi, yo'q, qozi olib qo'yishimiz kerak dedi. Tushunyapsizmi? Mana ikkalasi nima qilyapti? İkita joyda aylanib yuribdi. Xuddi shunaqa men bitta o'qda atrofida aylanadigan odamlar bo'lsa va ularni shu aylanishga, shu o'qda atrofida aylanishga salohiyati, kuchi, intilishi, hurmati, osha dini e'tiqodi deganda osha vafodorligi yoki rostgo'yligi, ya'ni komil insonlik tarafiga qo'ygan qadamlari bo'lsa, men u insonga emas, uni rivojlanganlik darajalariga ishonaman. Agar bu narsa bo'lmasa, men ishonish, ishonmaslik deb o'tirmaymanda, uni o'rniga iplayman degan insonlarni hayotimda qidiraman. Tushunarli. So'ng so'z o'rnida İçki konflikte, yani içki nizodagi insonlarga qanday maslahat bergan bo'lardingiz? İnsan nimaga erdan g'azablanganligini, nafratlanganligini, nimaga bolasidan nafratlanib ketayotganligini tushunib olish kerak. Nimaga bolangizni urdingiz? Joy yig'madi, dangasa, gapim qilmaydi. Siz o'rgatdingizmi? O'rgatdim, qildim, bajardim. O'zingiz nimalar qilmadingiz? Ya'ni bu savollar juda og'riqli. Xuddi ayblovga o'xshab ko'rinadi. Ammo qachonki ularni amdoq qilib kartaga o'xshab yoyib chiqsa, inson o'zini tushunishni boshlasa, o'sha ichki urushlardan to'xtaydi. Unga yechim topadi. Ko'yniga og'ir gapirayotgan, juda ham ko'yniga botib gapirayotgan insonni gap botmay qoladi, sabab aytadi. Bu oddiy harflar. Men hozir jarohatlanmayman o'chimmi? Ko'plar menga ta'sir qilmaydi. Lekin bu oiladan ham keta olmayman. Bu odamni, bu kampirni ham hayda olmayman. Ya'niki men o'zimga tayanib, o'zimni ichki xursandchiligimni buzmaslikka tayanib yashay olaman deydi. Nima demoqchiman? O'ziga olaverish, unutolmaslik, xotiralar bilan yashash, o'zidan qoniqmaslik, ertangi kunga o'zini darajasida, imkon darajasida maqsad qo'ymasliklar ertangi konfliktlarga, ayblovlarga aylanmasligi uchun bugun
bor imkoniyatdan foydalanib, rivojlanish bor imkoniyatdan foydalanib olg'a qadam qo'yish kerak. Tushunarli. Rahmat bugungi suhbat uchun. O'zimiz uchun juda kerakli ma'lumotlarni oldik. Menimcha tomoshabinlarga ham foydali bo'ldi. Menimcha yakunlasak bo'ladi. Yakunlashdan oldin bitta savol bermoqchiman. Bu savolni mening shogirdlarim bilishadi. Meni konsultatsiyaga kelgan odamlar ham bilishadi. Mendan nima oldingiz deb savol bermoqchiman sizga. Sababi bu savolga bizni eshitib turgan kuzatuvchilarimiz ham javob berishadi. Mendan bugun o'zingiz uchun siz nima oldingiz? O'z aslida men ham psixologman. Shu yo'nalishda o'qiganman, o'qishimni davom ettirmoqdaman. Ichki konflikt haqida ma'lumotim bor edi qisman, lekin mana bugungi suhbatdan keyin qachonlardir o'zimda shu vaziyat bo'lganligini, qaysi joyda qanaqa xatolar qilganimni, qaysi joyda noto'g'ri ishlar qilganimni va ijobiy emas, salbiy tomonga o'tib ketib qolganligimni bugungi suhbatdan keyin tushundim va o'zim uchun eng katta olgan narsam o'zaro ichki konflikt holatda yuzaga kelmasligi va yuzaga kelgan holatda qanday qilib ijobiy tomonga o'tish uchun nimalar qilishim mumkinligi haqida ancha ma'lumot oldim o'zim uchun. Hayotingizga singdira olasiz. Ha, hayotimda, bundan keyingi hayotimda juda katta tatbiq qila olaman. Nevrozni rivojlanishini sabablari haqida gapirdik. Endi uni bosqichlari haqida keyingi podkastlarda gaplashsak bo'ladi. Albatta. Hurmatli kuzatuvchilar, shu bilan bugungi suhbatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Qaysi mavzular sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bizga yozing va biz keyingi safar aynan sizga qiziq bo'lgan mavzularda suhbat olib borishga harakat qilamiz. Rahmat sizga. Yana bir narsa aytib o'tmoqchiman. Bizni kanalimizga obuna bo'lishingiz sababli sizning yaqinlaringiz, sizni taniganlar ham mana shu bizni podkastlarimizni ko'rish boshlaydi. Tugmachani bosib qo'yishni va Zebin Sahmetovaning kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Undan tashqari bizning farzand tarbiyasi, oila, nikoh, sog'liq haqida ham kanallarimiz shakllantirib, ularni ham biz YouTube kanaliga podkastlar va video darslar sifatida qo'ymoqchimiz. Bizga murojaat qilish vahimalarda, qo'rquvlarda, depressiyalarda, nevroz holatlarda bizga murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, 95lik 166 26 62 raqamiga murojaat qiling. Va sizda nevroz bormi degan psixologik testdan o'tish uchun doktorzebinuson.uz saytiga kirishingiz mumkin hamda o'sha saytda biz yaqin kunlarda mana shu podkastning elektron variantini matn tarzida ham qo'yib beramiz va o'qib, ya'ni ham psixologlar uchun ma'lumotlar bo'ladi bu matnlar. Psixologlar undan yaxshi foydalanadi degan umiddaman.